Qanday qilib Wi-Fi ulamasdan polet bo'lgan telefonni internetini ishlatsa bo'ladi? Qaranglar, o'rgataman, lekin hech kimga aytmanglar. Like, podpiska bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa ajoyib videolarni o'tkazib yubormaslik uchun bir dona like, komment, podpiska sizdan, xizmat qilish bizdan. Bosdik. Qaranglar, demay boshladik. Ko'zinglar oldida YouTube ishlab turibdi. Nu antenna ham chiqib turibdi. Xo'p, polet yoqamiz, Wi-Fi o'chib, ko'rib turibsizlar. Endi qo'ng'iroqqa kiramiz. Yulduzcha reshotka 46 36 reshotka yulduzcha. Xo'p, birinchisiga bosamiz. Bosganimizdan so'ng mana bu pitichkani bitta yoqamiz. Yoqqanimizdan so'ng YouTube'ga qaytib kiramiz. Agar shu yerda hozir YouTube ishlab bersa, bir dona like sizdan. Navbat qilamiz. Ketdi. Qani bitta like uchun. Voy, nima deyapti? Qaranglar. Shuni yo'qotib qo'ymaslik uchun eng yaqin do'stga jo'natib qo'yavering, mayli, foydali bo'lib qolishi mumkin. Endi bir dona like sizdan, o'z fikringizni kommentariyga yozib qo'ying. Ustida pastga chiziqcha X ga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Aynan shu profil Instagramda ham, YouTube'da ham bor. Sizlar bilan usti X bo'ldi. Rahmat hammaga. Shunaqa foydali videolar tuzib olmaslik uchun. Shu tuxum pishganmi, pishmaganmi, shuni ham kommentariyga yozib ketinglar. Sovg'asi bor. Buni topgan odamga, eng ko'p kommentariyasi yiqqan topgan odamga 50 ming tashlab beraman.